Erkin, bolalar, mana bugungi sparing janglarimizni o'tkazdik. Sparing janglarimizni Oqtepa boks zalida o'tkazdik. Bu zalda bizni ustozimiz Zufar akam o'z boks faoliyatini shu yerda anchadan beri olib boradi ustozimiz. И Jasur MMA'ni bolalarni shu yerda tayyorlaydi. Bular mana shu zalda ko'p shogirdlar chiqargan, и chiqaryapti. Biz от души, chin yurakdan bu insonlarga, mana shu Oqtepa zaliga, ular boshlig'idagi zalga katta o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. И juda уютный zal. Qarang, qaranglar, qanday профессиональный zal. Xudo xohlasa, bu yoqqa ko'p kelib, mana shunday mashg'ulotlar o'tkazamiz. Sizlarga katta rahmat. Rahmat. Bolalar nomidan, o'zimiz nomimizdan, federatsiya nomidan chin yurakdan o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xudo xohlasa, mana birgalikda hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Mana bu zalni bolalari ham bor. Terma jamoamizda oldinda olimpiada, Osiyo o'yinlari, Xudo xohlasa, ular ham o'zini nimasini ko'rsatadi, natijasini. Katta rahmat. Rahmat. Hozir sizlarga, hammanglar kelganligiga rahmat. To'lqinni boshchiligida mana hamma murabbiylar kelishdi. Bizani mana bokschilarimiz, hammanglar keldinglar. Mana bugun hozir Jasurni MMA bo'yicha O'zbekistonimizda bosh murabbiy Jasur, Jasko Coach nomi bilan tanilgan, bizani zalga kelganinglarga bizani bokschilarimiz nomida va MMAchilarimiz nomidan sizlarga bizani anaqamiz bor. Bir e'tiborimiz bor, e'tibor. O'shaning uchun bir ozgina bo'lsa ham qabul qilasizlar, kichkina bo'lsa ham. Rahmat. Mana bu sanga MMA federatsiyasi nomidan, MMA federatsiyasi nomidan To'lqinga. Rahmat. To'lqinga. Do'ppi bizani milliy liboslarimiz. Bor bo'lsa. Rahmat. Endi hozir To'lqinni yonida yelkama yelka turib, sizlarni boringlardan xabar olib, yo'g'inglardan xabar olib, oilasini shu yerda tashlab, сбор chet ellarda, okean ortlarida yurgan yana bitta murabbiyimiz bor bizda. Bu Rahmatjon Ro'zaxon. Endi Qiyiqchasi. Bugun bizani boksimizda, O'zbekistonimizda, butun dunyoda ikki karra olimpiada chempioni, jahon chempioni, Osiyo chempioni, bor ikki nominatsiyaga ega bo'lgan bokschimiz, bu bizani o'zbek bokschimizdan dunyo yulduzi chiqqan Bahodir Jalolov. Ustoz, katta rahmat. Biz uchun katta sharaf, Jasur. Iloyim, Xudo xohlasa, O'zbekistonimiz bayrog'i ko'tarilaversin. Bizni mana shu sportchilarimiz dunyoda dunyoni zabt etaversin sport sohasida. Xudo xohlasa, birgalikda mana shunday chempionlarni taqdirlab o'tirish nasib etaversin. Sizlarga mana bu Braziliyada bo'ladigan Jahon Kubogida omad tilaymiz. 5 aprelda bo'ladigan jangda, Bahodir, senga omad tilaymiz. Alloh hamisha qo'lingdan baland qilsin, mehnatingdan samarasini bersin. Biz hammamiz murabbiylar va O'zbekiston xalqi sizlarga болеть qilamiz. Hammanglarga omad tilaymiz. Kelganinglardan xursandmiz. Alloh mehnatinglarga yarasha mana shunaqa g'alaba bersin. Treneringlarga rahmat, bizani ustozlarimiz Zufar aka, To'lqin aka, Rahmatjon aka, hammanglarga rahmat kattakon. Sizlardan biz ham motivatsiya olamiz. MMA sporti ham shunaqa, Xudo xohlasa, jahon miqyosidagi boks olimpiadasiga chiqadigan darajada niyat qilamiz, bolalarimiz chempion bo'lishini. Rahmat.